Birinchi jentramiz chiqib kelyapti. Sotildimi aka? Qo'lga tushdingizda qancha ketdi? Oldik aka. Qanchaga olding? 10800. 10800 yili. 23. 2023 kraskalari? Yo'q. Yo'q, toza. Probeg qancha yurgan ekan? Probeg 35. 35 ming mexanikada ekan. Savdoyingiz bersin, zo'r. Barakasini bersin. Baraka bo'ldimi aka? Qancha sotildi aka? 3000 ga. 3000 ga yili. 3300. 2800 3300 ga gap yo'q. Barakasini bersin. 3300 ga 2800 davasimiz. Xo'p, assalomu alaykum. Avtodom kuzatuvchilar, hamma kutayotgan video xudo xolasa. Bugun 30-noyabr kuzda oxirgi kuni, ertadan xudo xolasa qish. Shu yo'l xudo xolasa bizniki bo'ladi 1 soat ichida. Sotilgan, qaytganlarni to'xtatib bitta-bitta yuramiz. Qo'ldan kelgancha to'liq ma'lumot olishga harakat qilaman do'stlar. Kraskasi, probegini so'rashga. Endi so'ralmay qolsam uzr so'rayman. Kamchilik bo'ladi bu videoda. Sotilyapti mana Farg'onada mashinalarimiz. Teko chiqib kelyapti. Bitta narxini bilib qo'yaylik. Qanaqa ekan narxi? Ayting, to'xtang. Qancha sotildi? Aytib ketavering. Barter bo'ldi, shef. Qanaqa mashinaga barter? Jiguliga gap yo'q. Barakasini bersin, barter qilishdi Jiguliga. Xo'p, kanalda yangi bo'lsak obuna bo'lamiz do'stlar. Layklar bosib, podpishka qilamiz. Xudo xolasa video udar bo'ladi. Damazlarimiz chiqishni boshladi. Damazimiz sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi? 25,5 yili. 2006 gap yo'q. Barakasini bersin. 25,5 2006 sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? 8000, 25 mi? Qancha yurgan? 30 ming tayyor holatda gap yo'q. Barakasini bersin. 8000 ga mana 25 narxini bilganlar. Sotildimi aka? Qancha sotildi? Qancha sotamiz? 1,5 ming bo'lsa beramiz. 1,5 yili. 99. 1,5 ga berib olar ekan, nomeringizni ayting. 91 105 1400. 1400. 1,5 kam bor-a? Kelishlar ekan. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qaytdimi aka? Erta qaytyapsiz-ku. Sotishmas ekan. Aka qancha baraka bo'ldi? Birat qancha sotildi? 2950. 2950 yili. 14 gap yo'q. Sotildimi aka? Sotildimi, qaytyapsizmi? Ertaku aka. Starix Honda'imiz qaytyapti ekan sotilmasdan. Savdo xudo xolasa yaxshi mana. Narxlar ham xudo xolasa tushyapti sekin. Qancha sotildi aka? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qaytdimi aka? Erta qaytyapsiz, ish chiqib qoldimi? Sotaveramiz. Qancha beramiz? Tekroq qoling, mashina o'tizor edik. Nexia 2 so'raganlarga mana Delfin rangdagi Nexia 2miz. Aydori aka. Yili necha aka? 2010. Kraska? Bu tomon, narigi tomonda. Qanchaga beramiz? 4000 kam bor. Qancha yurgan ekan? 500 9000 yuribdi. Nomeringizni ayting. 50 254 00 754 0050. Aloqa chiqib ko'ramiz bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Sog' bo'ling aka. Damas 1 Matiz chiqib kelyapti. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qaytdikmi? Qancha qilishib bermadingiz? Har qilishmadi. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? 3000 ga yili. 2010-yil gap yo'q. Barakasini bersin. 3000 ga 2010. Sog' bo'ldi aka. Nexia 2 so'raganlarga Nexia 2mizni bilib qo'yaylik. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi? 2016. 2016. Qancha ketdi? 4,5 ming. 4,5 ming. Kraskalari? Toza. Sog' bo'linglar. Probeg qancha yurgan ekan? 260 gap yo'q. Barakasini bersin. 4,5 ming 2016-yil Nexia'miz, kraskalari toza ekan. 216 ming probeg bilan. Sotildimi aka? Qancha sotildi aka? Qaytdi. Ha, bo'ldi. Sotamizmi yo'qmi? Sotamiz. Qancha beramiz aka? 6000 kami bor. 6000 kam bor. Mexanikada probeg Mexanika 203 ming. 203 ming. Yili necha aka? 2008. 2008. Bu Epic, ha? Epicamiz. Nomeringizni ayting aka. 93lik 839 839 261. 61. Qayerda mashinasi bu? Farg'ona Yormazor. Yormazor. General beramiz, ha? Xudo xolasa. Yangi motor. Yangi motor qilingan, rasxodlari yo'q. 6000 kilometr yurdi. Gap yo'q. Xudo xolasa aloqa chiqib qolamiz Epicga so'raganlarga. Qaytyapti ekan. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi? Bu 5800. 5800. 2018 kraskalari? Kraskasi 30%. 30% gap yo'q. Barakasini bersin.
5800 ga sotilibdi Sparkimiz. 5800. Sotildimi aka? Qanchaga? 1000 ga sotilibdi. Yilini endi to'xtashmadi so'rasak. Nexia birimiz chiqib kelyapti, sekinroq yuring. Qancha sotildi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha ketdi aka? 2300. 2300 ga yili. 98 barakasini bersin aka. 2300 ga 98-yil Nexia birimiz sotilibdi. Xo'p, yuk tashiydigan changan bo'lish kerak bu. So'rab qo'yaylik, sotildimikin? Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi? Sotilmadi. Qaytdimi? Leva chiqib qolsa kerak. Qancha sotamiz? 7000 ga yili. 2015-yil kraskalari bo'lsa kerak. Toza kraska. Probeg qancha yurgan ekan? 266 266 ming. Nomeringizni aytasiz. 94 94lik 391 391 81 28 81 28 metalni metanam benzina metanam benzinam gap yo'q. Xudo xolasa aloqa chiqib ko'ramiz, qaytyapti ekan, qilamiz, telefon qilaveramiz, kelishtirib beriladi xudo xolasa. Tayyor butkalari bilan, ular bilan 7000 dan qaytibdi, 7000 ga beramiz deyapti. Xo'p, akalar, Telegramda ham kanal ochganmiz. To'g'lasa musofirdagilar, Rossiyadagilar YouTube'ga kirishga qiynalishyapti ekan. Telegramga ham joylanyapti bu videolar. Silkasini yozib qoldiraman opisiyaga. Avtodom chiziqcha 27 salayn, poyezd salayn chiqadi xudo xolasa. Topolmaganlar shu silka opisiyaga yozib qoldiraman. Bitta bossadan premay kirib ketaveradi. Sotiladigan mashinalar ham bo'ladi xudo xolasa bitta. Narxini bilib qo'yamiz. Sotildimi aka? Qancha sotildi? Aytish yo'q buni. 4000 ga ketibdi yili. Aytmadi. Sotildimikin mashina? Sotildimi aka? Qancha sotildi? 14000 14000 yili. Yilini aytmadi, 14000. 14000 ga sotilibdi. Nexia 3 so'raganlarga Nexia 3imiz chiqib kelyapti. Sotildimikin bu? Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qaytdimi aka? Qanchadan qaytdi? Sotamizmi? Qancha beramiz? 7000 dan qaytdi. 7000 dan qaytdi. Qo'shilsa beraveramizmi? Yil necha? 18. 18. Probeg 251 ming. Kraskalari? Toza. Toza mexanika degan. Nomeringizni ayting. 97. 97 lik 666. 666 1458. 1458 aloqa chiqaramiz. Qayd etgan Nexia 3imiz kraskalari toza ekan, 2018-yil mexanikada. Sog' bo'ling aka. Tezmi sotildimi? Qancha baraka bo'ldi aka? 33 ga yili. 12 qancha yurgan aka? 260 260 gap yo'q. Barakasini bersin aka. Sotilibdi Matiz. Sotildimi aka? Nexia 3imiz sotilmadimi? Lasetimiz baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 5600 ga 12 5612 kraskalari 30%. 30%. Probeg 320 320. Mexanika? Mexanika. Mexanikada gap yo'q. Barakasini bersin. Spark so'raganlarga Sparkimiz baraka bo'ldimi aka? Qancha sotildi? Qanchaga? 66,5 yili. 19 kraskalari toza 140 ming probegda. Qo'ldan kelgancha do'stlar to'liq ma'lumot olishga harakat qilyapman. Matizlarimiz chiqib kelyapti. 1 sekunddan to'xtab aytib ketding. Qancha sotildi? 37,5 Yili 13-37,5 ga sotildimi? Qancha sotildi aka? 27,5 yili. 2007. 2007. Barakasini bersin aka. Do'stlar, kommentarda yozib qoldiramiz. Narxlar qanaqa, arzonmi, qimmatmi, tushyaptimi, ko'tarilibdimi? Hech umrida komment yozmagan akalarimiz yozib qo'yinglar. Xohlasalang kirilcha, xohlasalang lotinchada. Hech kim sizlarni so'kmaydi. Bepul komment yozish. Damazlarimiz to'rtta Damasga sotildimi? Qancha sotildi aka? Qanchaga ketdi aka? Tezroq. 7750 yili. 25 2025 sotildimi aka? Haydavering aka. Qancha sotildi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha baraka bo'ldi? 4200 4200 yili. yili necha? 17 17 barakasini bersin. Sotildimi? Qancha sotildi aka? Endi sotiladi. Endi qancha ketyapti? 600. 603 ga yili. 21. 21. Xudo xolasa sotilyapti ekan. Esplotni qiymati Esimda qolmadi aka, videoni ko'ring. Sotildimi? Spark. Qancha baraka bo'ldi? 59. 59 ga yili. 15. 15 kraskalari 100 ming. Tomadan ozgina ishda. Gap yo'q. Barakasini bersin. Sparkimiz ham sotilibdi. Bozorga chiqishga imkoni yo'q akalarimiz uchun, xudo xolasa reklama xizmatlarimiz bor, sotiladigan mashinalar ham bo'lsa,
borib reklama qilib beramiz. Telegram, Instagram, YouTube'ga sotilishga yordam beramiz qo'ldan kelgancha. Xudo xolasa. Sotiladigan uylar bo'lsa ham, hovli, uy-joy, kvartira farqi yo'q. Olib reklama qilib beramiz. Kobaltimiz chiqib kelyapti bizda. Bugun Cobalt kam o'ta sotilyapti. Sotildimikin bu Cobaltimiz? Qancha baraka bo'ldi aka? 11 aka. 11 ga yili. Yili 23. 2023-kraskalari? Toza. Toza, gap yo'q. Probeg qancha yurgan ekan? 29. 29 avtomatda. Gap yo'q. Barakasini bersin. 11 mingga sotilibdi. Avtomat akam. Avtomat 11 mingga ketibdi. Sotildimi? Qancha sotildi aka? Qancha baraka bo'ldi? 5 mingga oldi. 5 mingga yili. 14. 14 gap yo'q. Barakasini bersin. 5 mingga 2014-yil Nexia'miz sotilibdi. Matiz chiqib kelyapti, Matiz. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi aka? 4,5 ming. 4,5 ga yili. 2012. 2012 kraskalari? Toza. Matiz BS. Probeg 178 gap yo'q. Barakasini bersin. Kraskalar toza Matiz BS'imiz 2012 da adashmasam 4,5 ga ketibdi gap yo'q. Damas Sardongdagi aktiv sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi aka? Qancha sotildi? Sotilmadi Qaytdimi aka? Qanchadan qaytdi aka? 3700. 2700 ga qo'shilsa beraveramizmi? Yil necha? 2014. 2014 kraskalari? Kraskasi 5%. 5%. Probeg Probeg 420. 420. Nomeringizni ayting aka. 94lik 94lik 485 485 85 85 27. 27 aloqa chiqaramiz. Erta qaytyapsizlarda, hali bozor bo'lardi. Eshib qoldim. Gap yo'q. Aloqa chiqaramiz, qaytayotgan Damazimiz. Tigomiz chiqib kelyapti. Sotildimi aka? Qancha sotildi? Qancha baraka bo'ldi aka? 1900. 1900 yili. 97 1900 ga sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 28 ga yili. 2009. Barakasini bersin. 2008 2009-yil Nexia'miz. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi aka? 3100 ga sotildi. 3100 ga yili. 2010 gap yo'q. Barakasini bersin aka. 3100 ga. 2010-yilda emas. Nexia Tigo'lar zo'r sotilyapti. Sotildimi aka? Qancha ketdi? 4200 yili. 2014 barakasini bersin. 4200 ga sotildimi aka? Qancha ketdi? 19,5 yili. 99 gap yo'q. 19,5 ga ketib 99-yil Tigo. BYD so'raganlarga BYD'mi sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Aka o'zimizni sotgan olib Ha, sotgan emas. sotamiz. Sotamizmi? Qancha beramiz aka? Yili 25, 4600 kilometr 25. yurgan eng fulli. Eng puli. $1000 sarflaganman aka. Aha. Salonda 26400. 26 qancha beramiz? 25500 deyapman, necha barakasi. 25 ga 25500 kami bor, xudo xolasa. Telefon nomerni yozing, Ayting. 88 260 260 1222. 1222 aloqa chiqaramiz do'stlar, xudo xolasa. Avtodomda. YouTube'da. BYD salon narxidan ancha tushib berishar ekan. $1000 ham sarflashdik. Teri so'raganlar sotildimi aka? Sotilmadimi aka? Qaytyapti ekan. Damas, Labo Damaslar sotildimi? Qaytyapti. Sotildimi aka? Qanchaga? 34 yili. 15-34 ga. Labo sotildimi aka? Qanchaga? 4000 yili. 2009 barakasini bersin. Sotildimi aka? Qaytdimi? Haydavering. Ikkitasi sotilyapti, ikkitasi qaytyapti. Cobalt so'raganlarga Cobaltimiz baraka bo'ldimi aka? Qancha sotildi? 12725 mi? Qancha yurgan aka? 15 gap yo'q. Barakasini bersin. 15000 probekda 25 Cobaltimiz. Nexia'miz chiqib kelyapti. Sotildimi aka? Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 3000 yili. 2009. Прямой moykagami aka? Haydavering. 3000 ga sotildi 2009. Matiz so'raganlarga Matizimiz sotildimi aka? Qanchaga sotildi aka? 41,5 yili. 12. 125 ming gap yo'q. Sotildimi aka? Qancha sotildi? Yili. 1100 ga ketdi. Yilini eshitmabsiz. 1100 ga sotilibdi-ku. 5 ham sotilibdi. Sotildimi aka? Qaytdimi? Haydavering. Sotilmadi. Cobaltlar akillashib qoldi. Sotildimi aka? Qanchaga aytib ketavering. Qancha sotildi? Qancha sotildi? 34 ga. Banki bormi buni? Banki bor ekan. Yil necha edi? 21 gap yo'q. Barakasini bersin.
Tayyor banki bilan ekan sotilibdi 34 ga. Jentramiz chiqib kelyapti, jentramiz bilib qo'ying narxini. Sotildimi aka? Qancha sotildi aka? Sotganim yo'q. Qaytdimi? Qancha qaytdi aka? Tezroq aytsangiz. 8000 qilishdi. 8000 bermas, qo'shilsa beramiz. 2019 186 mexanika. Nomeringizni ayting. Detaldagi rasga Ikkita detal, nomer. 91 398 89 89 to'liq ma'lumot. Telefon orqali 2019-yil ekan 8000 ga berilmabdi, qo'shilsa berib yuborlar ekan. Porter so'raganlarga porterimiz sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi aka? Qancha ketyapti? Aytib ketavering. 14800 yili? 16 gap yo'q. Xudo xolasa sotilyapti ekan, minib ko'rilyapti ekan. Porterimiz 2016-yil. Nexia so'raganlarga Nexia'miz qancha sotildi? Qancha baraka bo'ldi? 5000 ga yili. 15. Kraskalari? Hozir 15, 5000 ga sotilibdi. Xo'p, tomonda Damazlar chiqib kelyapti. Damaz bilan Labo ekan. Sotildimi aka? Qancha ketdi? 2850 yili. 2009 gap yo'q. Labo qancha ketdi aka? 69 yili. 25 gap yo'q. 21 da adashmasam sotildimi? Qancha ketdi? 18 ga sotdim. 18 ga yili. 22. 22 kraskalari? Toza. Probek? Probek 19000. 19000 gap yo'q mexanikada. Avtodonmi? Gap yo'q. Avtodon. Damiz sizni. Obunachilarimizdan Bu sinfdoshlarim bilan kelganmiz. gap yo'q. Boshqa Moshina olganimi? Niyat qilib Xudo xolasa. Va Aslonbek degan sinfdoshimiz bor, shu moshina olyapti. Bugun olsa, ertaga osh. Gap yo'q. Qayerdani? Biz Quvadanmiz. Quvadan. Salom. Salom. Avtodon. Sog' bo'ling aka. Obunachilarimizdan salom yo'llashdi. Quvadan akalarimiz. Moshina olgan chiqishdi. Xo'p, Damazimiz sotildimi aka? Qancha sotildi? 6550 ga. 6550 yili 23mi? 22-23. 40 ming yurgan toza gap yo'q. Barakasini bersin. Lasetini bilib qo'yamiz. Qancha sotildi aka? Qancha baraka bo'ldi? Polniy tonirovkada qancha sotildi? Aka 76 ga. 76 ga. Yaxshi insonlar. Yili 13. 13. Qullov bo'lsin. Gap yo'q. Sotildimi? Qancha sotildi aka? Qancha baraka bo'ldi? 7250. 7250 20? 24. 24. Barakasini bersin. Tiko sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? 2200 ga. 2200 yili. 2003. 2003. Barakasini bersin. 2200, 2003. Sotilibdi. Ladamiz chiqib kelyapti, Malibu'mi. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmabdi Malibu. Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi aka? Baraka mana. Qaytdimi aka? Qanchadan qaytdi? 18700. 18700 dan. Yil necha edi? 18-yil. Nomeringizni ayting aka? 91lik? 125? 0566 aloqa chiqib ko'ramiz do'stlar. Qaytyapti ekan 18-yil. Sotildimi aka? Qanchaga aka? 1,5 ga yili. 87 gap yo'q. Barakasini bersin. 1,5 ga sotilib 87-yil. Damaz bir so'raganlarga Damazimiz sotildimi aka? Qancha sotildi? 19. 1900 ga qancha? Yili necha? 2004-yil gap yo'q. 1900 ga ketdi Damaz bir. 2004-yil. Akalar qaytayotgan mashinalar nomerini olib qolyapman. To'liq ma'lumot telefon orqali olaverasizlar. Ko'ryapsizlar, probka ko'p ketyapti. Shopirlar ancha bog'lab qolishyapti. Mashinamizni ham so'rab ko'raylik. Inamarkamiz chiqib kelyapti. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmabdi. Haydavering. Qaytyapti ekan. Matiz so'raganlarga Matizimiz chiqib kelyapti. Sotildimi aka? Qancha sotildi? 28 ham yili. 2009 barakasini bersin. Onyximiz sotildimi? Qanchaga sotildi aka? 14250 ga. 14250 yili. 24-yil 19000 yurgan. 19000 yurgan. 4-paysa? 5 6+. 6+ gap yo'q. Premier plus. Qalay bo'pti siz bilan? Zo'r sotilibdi aka. Xo'p, Arzonga. qachon qo'yasiz? Bugun kechga xudo xolasa montaj qilib. Kuzatib turaman. Sog' bo'linglar. Zo'r qo'yyapsiz. Hamma Gap yo'q yo'q. zo'r sizniki. Gap yo'q, sog' bo'ling aka. 6+ mana 14000 qanchaga hamda esimda qolmadi. Arzonlabdi mana Onyxlarimiz ham xudo xolasa. Bugun Matizlar Damazdan ham ko'p sotilyapti shekilli. Sotildimi aka? Qancha sotildi? 2700. Yili. 2700. 2700 ga sotildimi aka? Qancha sotildi aka? Qaytdimi aka? Qaytyapti ekan.
Xo'p, Gentramiz chiqib kelyapti. Sotildimi? Sotilmabdi. Haydovring aka. Cobalt sotildimi aka? Sotildimi aka? 8,5 ming. 8,5 ga yili. 19 gap. Kraskalar bormidi? Hozir. Hozir gap. Ancha saflab qo'yibdi. Rossiyaga qatnayapti ekan shekilli. Nomerlari ham, reklamalari ham bor. Puli arzon mashinalar sotilyapti. Xolos do'stlar bugun. Sotildimi aka? Qancha sotildi? 2000 yili. 2001 gap yo'q, barakasini bersin. Matizimiz qancha baraka bo'ldi aka? Qaytdimi aka? Haydavring aka. Xo'p, Nexia'miz chiqib kelyapti. Sotilibdimi bu? Sotilmabdimi? Sotildimi? To'lpoylis parkda baraka bo'ldimi aka? Qanchaga? 18 avtomat 7300. 7318 avtomatda gap yo'q, barakasini bersin. Pul arzon mashinalar ko'p sotilyapti bo'lsa, Tracker chiqqan yo'q hali mana. Ko'rgan bo'lsangiz, Tracker Captiva'lar. Avtodomdan aka. Avtodom. Onyx chiqdi. Eng qimmat mashinamiz Onyx sotilibdi shekilli. Malibu ham chiqib ketdi-yu. Malibu sotilgan yo'q edi. Xo'p, Inamarkamiz chiqib kelyapti. Toyota qizil rangda. Sotildimi bu? Baraka bo'ldimi aka? Sotildimi? Sotildimi aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? Ha, bo'ldi. Sotilmas ekanmi? Sotildimi aka? 2600 ga yili. 2002 ga bu. Barakasini bersin. 2600 ga 2002-yil. Tiko'miz sotilibdi. Xo'p, so'rab qo'yaylik, sotildimi? Baraka bo'ldimi aka? Baraka bo'ldimi? Qanchaga? 15200 yili? 23 gap yo'q. Barakasini bersin aka. Monza ham sotilibdi mana. 12 chiqib ketdi, Monza ham sotilibdi. 12 dan ozgina qimmatroqqa sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? 56 bo'lgan toza. Qanchaga? 11,5 ga. Qo'llov bo'lsin, barakasini bersin. 23, 11,5 ga. Yana bitta Cobaltlar aktivlashib qoldi. Sotildimi aka? Remenni qo'yavering. Qancha baraka bo'ldi? 10800. 10800, 23 gap. 23 lar sotilyapti. Xo'p, yana bitta Cobalt. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Remen taqish bilan ovora. Sotildimi aka? Qancha sotildi? 1600 yili. Yilini bilmadim ama 1600 ga ketibdi. 07'miz. Xo'p, Nexia, Damazlar. Qancha ketibdi bular endi? Sotildimi aka? Qanchaga? 6000 yili. 2016 gap yo'q, barakasini bersin. 6000 ga sotildimi aka? Qanchaga? 63 yili. 21 63 ga. Baraka bo'ldimi aka? Telefonda gaplashib ekan. Sotildimi? Qancha sotildi? 2829 ga. Baraka bo'ldimi aka? Baraka bo'ldi. Qanchaga? 6800. 2023. Gap yo'q. Sotildimi? 16800 yili. 23 gap yo'q. Mana birinchi Trackerimiz sotilibdi. Avtodom sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qanchaga? 4,5. 4,5 ga yili. 15. Gap yo'q. Amursiga. Amurisiga Qodir Ilyosga salom. Gap yo'q. Sog' bo'linglar. Sotildimi Nexia 3'imiz? Qancha sotildi? 8200 yili. 16. Kraskalar toza. Gap yo'q. Barakasini bersin. Mana savdo do'stlar, Farg'onada ko'ryapsizlar. To'xtamasdan sotilyapti. Tiko so'raganlarga Tiko'miz so'rab qo'yaylik. Sotildimi? Qancha sotildi aka? 17. 17 ga yili. 2004. 2004 gap yo'q. Zo'r sotilibdi. Barakasini bersin. 17 ga 2004-yil Tiko'miz. Bu TV emas, avtodom. Sotildimi? Qancha sotildi? 3,5 yili. 13 gap yo'q. Sotildimi aka? Qanchaga? 25 yili. 2006, 2,5 yil ketdi. Barakasini bersin. Sotilishlar zo'r do'stlar. Videoni tugataman chunki vaqt ham ancha bo'lib qoldi. Yarim soat olinglar deyapti. Imkon bo'lmayapti do'stlar. Ichkariga ham kirib mashinalar olish kerak. Xudosa layklar bosib qo'yamiz. Shu video foydali bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar obuna bo'lib qo'yaylik. Hali foydali videolar ko'p bo'ladi. Xudo xolasa.